Texnobaza оптом склад da nima nima tovarlarimiz mavjudligini, xudo xohlasa, video qilib tashlab beramiz. Mana, 350 000 so'mlik divanimizdan bor, 520 000 so'm MDF li divanimiz, ini 80 li oyoq tomoni ochiladigan divanimizdan 595 000lik, 1 020 000lik кожа divanimiz, 1 550 000 so'mlik shkaflarimizdan bor. Undan tashqari Odil kompaniyasining духовка laridan bor, Ideal, Sirius пылесос larimizdan ham mavjud. To'rt qanotli shkaflarimiz, Ideal микроволновка, Elita 40 litrli духовка larimizdan, 1 450 000 so'mlik shkafimiz, aksiyada 2 200 000 so'm chiqarayotgan olti qanotli shkaflarimiz, 620 000 so'mlik shkafimizdan ham hamma ranglaridan mavjud. Undan tashqari 7 kiloli, 7,5 kiloli, 10 kiloli Energy полуавтомат kir mashinalarimiz, Sarpo garderob assortimentlarimiz ham bor. Garderoblarimiz, balonlar ham shu eng baquvvatidan. Ideal kompaniyasining 45 litrli духовка miz, Energy kompaniyasining 80 50 litrli Aristoni, сушилка larimiz ham bor. Mana, xudo xohlasa, bularni ham narxi aksiya narxi. 7 kiloli, 8 kiloli Artel kompaniyasidan полуавтомат kir mashinamiz, Shvaki kompaniyasi 80 litrli Aristoni ham bor. Elita kompaniyasini холодильник i 205 litrligi, Avlonni katta motori, kichkina motori ham ulardan ham mavjud. Artel kompaniyani gaz plitasi ham, xudo xohlasa, mana, assortimenti har bittasi. Ideal kompaniyasi полуавтомат kir mashinasi, Premier avtomatni seriya oqi 7, 8, 10 kilolilari ham mavjud. Полуавтомат 4 kiloli Малютка si ham bor. Ularni ham har bittasini eng arzon narxda, aksiya narxida chiqqan. Sirius kompaniya 9 kiloligi. Xudo xohlasa, mana, Texnobaza оптом склад ini qo'limizda bor mavjud tovarlarimiz. Mana, духовка larimiz Artel, Vestel Elita 40 litrli, Artel kompaniyasining 9 kiloligi, Elita 70 litrli духовка miz, Elita to'rt конфорка li tagi духовка li gaz plitamiz. Xudo xohlasa, mana, balonli сушилка so'ragan mijozlarimiz, mana, balonli сушилка lardan bu. Bemalol Texnobaza оптом склад iga kelib, yoqtirib, nima assortiment kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol xarid qilib ketaverasizlar. Qo'limizda bor mavjud tovarlarimizni eng arzon narxda, доставка sini ichida qilib, бесплатно, xudo xohlasa, chiqazib yuboramiz.